Sardor, internetda rosa shov-shuv bo'lyapti hozir. U Taysonni o'g'li Chaptashag'a bilan Odilxon. Qara yalag'mi? Non kabob, ha. Nima deb o'ylaysan? Odilxon bilan ikov urushsa, ikov munosibku, rosa shoumen, blogerlar. Ikkalasi ham tiktoker. Aha. Ikkovsi ham tiktoker. Xo'sh. Qaysi biriga pul tikishing mumkin sen ko'proq? Odilxonga tikaman, non kabobga. Non kabob nomer odinmi? Non kabob nomer один. Anu- Долбоёб ni urushganda ko'rdingmi? Зато Qashqadaryo tandiriyu. Qo'y. Uni yotibdi. Jala. Voy bilan. U yoshlikdagi videolar-ku. Yo'q, baribir eshakni hazil bilan boqsang ham ot bo'lmaydi. Sizga baribir eshak eshakda u. U anavi Qashqadaryoning go'shtlarini yegan taqdirda ham non kabob turib qo'yolmaydimi? Odilxon sal bo'lsa ham sportsmen. Chala. Половина so'raman odamlar. Qara, sportsmenlarni ahvolini qara. Endi bular yomonlash emas. Bittasi non kabobni video qilib chiqadi. Bittasi Embazar. Imbazar nomer один. Bittasi Bittasi qimor ekspertni. Один ekspertni. Bittasi Mosbetni. Musbat reklama qilib chiqishadi. Keyin anavi Tayson.